Barchaga assalomu alaykum. O'yin haqida Xorazm jamoasini g'alaba bilan tabriklayman. Ikkinchidan qizil kartochkagacha o'yin yaxshi bo'lib turdi. Keyin uje bitta o'yinchi kam bo'lib qolganimizdan keyin Xorazm jamoasida imkoniyat ko'proq bo'ldi. Lekin goldan keyin ham to'p o'tkazib yuborganimizdan keyin harakat qildik hisob tenglashtirishga. Lekin imkoniyatdan foydalana olmadik. Yana bir marta tabriklayman Xorazm jamoasini. Shortdan himoyachisi Hoji Akbar Yunusovga ko'rsatilgan qizil kartochkada juda ham asabiylashdingiz. Vaziyatni menimcha ko'rdingiz va bunga munosabatingiz qanday bo'ldi? Men o'zim ham to'g'risi unga hayron qoldim. Agar Hoji Akbar Yunusovga berilgan qizil kartochka to'g'ri bo'lsa, Muhriddin Zoirovda bo'lgan vaziyatda jarima maydoni ichida agar u kartochka bo'lmasa agar, demak men futbolga hech narsa tushunmas ekanman. O'shanga men hayron qoldim. To'g'ri, bu hakamning qaroridan to'g'risi. Unaqa joyda masalan qizil berayotgan, uni yana ko'rib chiqishim kerak o'zim. Lekin u yerda unaqa qizil berayotgan darajada nima deydi? O'yinchi bilan ikkalasi to'p uchun talashdi. Qizil berayotgan moment emas, vaziyat emasdi. O'sha Muhriddin Zoirovning vaziyatida u jarima maydoni ichiga kirganmidi, qo'pollik ishlatilganda? Endi bilmadim, uni hozir ko'rib chiqishimiz kerak. Hozir oldindan bir narsa ayta olmayman. Prosta aytmoqchimanki, agar Hoji Akbar Yunusovga o'sha vaziyatda qizil ko'rsatilgan bo'lsa, znach bu vaziyatda qizil ko'rsatilmagan bo'lsa, demak men hakamning qaroridan hayronman, to'g'risi. To'g'ri? Birinchi taym so'ngida Xorazm murabbiylar shtabidagi mutaxassis bilan nimagadir tortishuvgacha bordingiz. Sabab nima bo'ldi? Yo'q, u yerda bizning jamoa futbolchisi o'zgina asabiylashib gapirganiga ularda o'zgina nima deydi? Tinchlantirdik xolos, unaqa bir asabiy bir narsa bo'lgan yo'q. Shortan bugun hujumda bitta hujumchi bilan o'ynadi, lekin tarkibga qaraydigan bo'lsak, shortanda 3ta hujumchi bor. Shortan o'z uyida o'ynayapti, mag'lubiyatga uchrayapti. Nimaga endi hujum chiziqda 2ta hujumchidan foydalanilmadi? Yo'q, agar e'tibor bergan bo'lsangiz, o'yinni boshida 2ta hujumchi bilan harakatlanayotgandik. Oldida bizda Bekzod Sivonov bilan Muhriddin Zoirov bilan harakat qilayotgandik. Уже bir kishi kam bo'lib qolganimizdan keyin biz Bekzod Sivonovni orqaroqqa tushirib Muhriddin Zoirovni o'zini oldiga qoldirdik. Endi ikkinchi bo'limda Zafar Polonovni chiqardik. Xolimizim yo'qmi, bari bir kishi kam bo'lib o'ynash bizning jamoamiz og'irlik qildib hisob tenglashtirishga kuchi yetmadi deb o'ylayman. Anvar aka, bugun keling ruhiy jihatdan qaraylik. Shortanni futbolchilariga, shogirdlaringizga Xorazmni turnir jadvalidagi o'rni ham ruhiy jihatdan o'zining salbiy ta'sirini ko'rsatib o'ylaysizmi? Yo'q, 9-10 o'rinda. Bunaqa deb o'ylayman, chunki Pro Ligada har doim qaytaraman, o'tkinchi o'yinlarda o'zi yo'q. Har bir o'yin, har bir ochko uchun futbolchi jon jahdi bilan harakat qilish kerak. O'shanda bir narsaga erishib bo'ladi. Bu yerda hozir Xorazm qaysi o'rinda, Shortan qaysi o'rindaligi umuman farqi yo'q.